Albatta shu binodan joy olaman. Kerak bo'lsa hoziroq olaman. Shoshilmayapsanmi? Sevarichka, chakimassan. O'zi ham ofatni o'zisan ey. Miltiqni o'qiga o'xshab qayerga otilib ketyapsizlar? Yo'qolib qolganding? Yo'qolib qolganimi sababi? Hayot jangiga tayyorladim. Go'zal. Zarinani unutolmayapsiz, to'g'rimi? Bilasizmi, shunaqa sharmanda qildingizki. Arzimagan narsa uchun qayoqqa ketasan? Esing joydami? Bu arzimagan narsa emas. Chaqirdingiz, mana chop keldi. Meni har bir ishlarimni boshqarasan. Ustozim o'zingiz bo'lasiz. Bilasan, hozir sulton ko'pchilikka ishonib bo'lmaydi. Men bu chiroyim bilan qanchadan qancha yigitlarning yuragini tamom qilganman.